Marhamat o'rningizdan turing, sud kelyapti. Sud majlisi ochiqlik bilan qilinadi. Bugungi sud majlisida O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining 244-1 moddasi 3-qismining G bandida aytilgan Temirov Abdurahim Hasanov o'g'liga bo'lgan jinoyat ishi mazmunini ko'rib chiqiladi. Marhamat, sudya yordamchisi, sud majlisiga kelgan shaxsga to'g'risida axborotingizni tinglaymiz. Hurmatli sudya, bugungi sud majlisiga tuman prokurori katta yordamchisi Ochilov, sudlanuvchini himoya qiluvchi MD Legal Position advokati Murodova, sudlanuvchi Temirov Abdurahim Hasanov o'g'li, guvohlardan Abdurashidova Nazokat Abduqodir qizi, Abzoirova Madina Mansurovna, Ergashov Hakim Abdullo'g'li va jamoat himoyachisi Rahimov Anvar Ahmatovich. Demak, sud tarkibi e'lon qilinadi. Mening familiyam Mirzaxanov, ism Akmal, jinoyat ishlari bo'yicha Shayxan Turkman sud sudyasi bo'laman. Mazkur jinoyat ishi mening rasmiyimda ko'rib chiqiladi. Sudya yordamchisi Fariza Umarova, taraflardan Shayxan Turkman prokurori katta yordamchisi Sardor Ochilov. Sudlanuvchi huquq manfaatlarini himoya qiluvchi advokat Murodova qatnashadilar. Marhamat, sudlanuvchi Temirov. Sud tarkibi sizga tushunarlimi? Tushunarli. Sud tarkibiga ishonasizmi? Ishonaman. Raddiyalaringiz yo'qmi? Raddiyam yo'q. Taraflarda sudga raddiyalar yo'qmi? Yo'q. Sud majlisida qatnashayotgan guvohlar Ergashov, Abzoirova hamda Abdurashidovlar, marhamat, sizlarni Jinoyat protsessual kodeksining 32-ikkinchi moddasiga asosan sud zalini so'roq qilingunga qadar tark etishingizni so'rayman. Xo'p, demak, sudlanuvchi Temirov, minbarga marhamat. Shaxsingizni aniqlaymiz. Familiya, ismi, sharifingiz? Temirov Abdurahim Hasanovni. Tug'ilgan yilingiz, oy kuni? 2003-yil 23-iyunda. Qayerda tug'ilgansiz? Toshkent shahrida. Millatingiz? O'zbek. O'zbekiston fuqarosimisiz? O'zbekiston fuqarosi. Ma'lumotingiz qanaqa? Ma'lumotim tugallanmagan hali. Xo'p, uylanganmisiz? Yo'q. Muqaddam sudlanganmisiz? Yo'q. Xo'p, kasbingiz nima, faoliyatingiz? Temir yo'llar texnikumi 1-bosqich talabasiman. Xo'p, yashash joyingiz? Yashash joyim Toshkent shahar Yashnobod tumani, Muborak MFA, Tabassum ko'chasi 3-uy. Sizga nisbatan tergovchilar tomonidan shaxsiy kaflik ehtiyot chorasi qo'llangan ekan, shundaymi? Qo'llangan, to'g'ri. Xo'p, mazkur jinoyat ishi bo'yicha sizga nisbatan ayblov xulosasi qabul qilingan, olganmisiz? Olganman. Sudlanuvchi Temirov, huquq va majburiyatlar tushunarlimi? Tushunarli. Sizga mana davlat tomonidan himoya ajratilgan. E'tirozingiz yo'qmi? E'tirozim yo'q. Xo'p. Bo'lmasam taraflarda sud tergovini boshlashdan oldin qo'shimcha iltimosnomalar bormi? Yo'q. Yo'q, hurmatli rais. Bo'lmasam sud tergovi boshlandi, e'lon qilamiz. Ayblov xulosasini o'qib berish uchun siz davlat ayblovchisi Sardor Ochilovga. Marhamat. Avvalambor assalomu alaykum. Sudlanuvchi Temirov Abdurahmon Hasan o'g'li quyidagi ayblovda ayblanadi. Diniy ekstremistik va aqidaparastlik g'oyalari bilan yo'g'rilgan, qirg'in solishga yoki fuqarolarni zo'rlik bilan ko'chirib yuborishga da'vat etadigan yoxud aholi orasida vahima chiqarishga qaratilgan materiallarni tayyorlash yoki ularni tarqatish maqsadida saqlash, shuningdek, diniy ekstremistik terroristik tashkilotlarning arbiturlarini yoki ramziy belgilarini ommaviy axborot vositalaridan yoxud telekommunikatsiya tarmoqlaridan, shuningdek, internet jahon axborot tarmog'idan foydalanib tarqatish maqsadida o'ziga tegishli bo'lgan iPhone X rusumli telefon apparatiga o'rnatilgan 99888462221 raqamiga faollashtirilgan Telegram ijtimoiy tarmog'ida A nomli profil orqali 2023-yil 19-noyabr kuni soat 19:01 da O'zbekiston Respublikasi hududida tarqatish taqiqlangan aqidaparastlik g'oyalari bilan yo'g'rilgan To'smang meni bu yo'limdan nomli audio materialini o'zi tomonidan tashkil qilgan 20 nafar obunachiga ega bo'lgan Temirov nomli ommaviy Telegram kanalida joylashtirish yo'li bilan kanal obunachilari o'rtasida qonunga xilof ravishda tarqatganligi aniqlangan. O'zbekiston Respublikasi Vazirlar Mahkamasi huzuridagi Din ishlari bo'yicha qo'mita tomonidan 2023-yil 24-noyabrda berilgan IS 2462 xulosaga ko'ra taqdim etilgan diskda To'smang meni bu yo'limdan nomli faylda noma'lum shaxsning hijrat va jihod qilish uchun chiqqani, dinga qalqon bo'lishi va bu yo'ldan uni onasi to'smasligi kerak ekani, sog'inib tushkunlikka tushmasligi, o'g'li haqini yo'lida ekani, dini oliy qilish uchun jihodga chiqqani, onasi dunyoda ayrildim deb g'amgin bo'lmasligi, dinga qalqon bo'lib jihod qilishi, onasi sabr qilishi, muhojit bo'lgan o'g'li onasini jannatga
Cennette küçüğü mazmundagi fikirleri akide parasitik gayr adı bilen yoğrulganligi sababli ushbu malumotlarni O'zbekiston Respublikası hududiga olib kirish, tayyorlash va tarqatish taqiqlanganligi ko'rsatilgan. Shunday qilib, Temirov Abdurahim Hasan o'g'li o'zining qayd etilgan ijtimoiy xavfli qilmishi bilan jamoat xavfsizligi va jamoat tartibiga tahdid soladigan materiallarni tayyorlash, saqlash, tarqatish yoki namoyish etish, ya'ni ommaviy axborot vositalari yoxud telekommunikatsiyadan tarqatish, shuningdek, internet jahon axborot tarmog'idan foydalanib dini ekstremizm, separatizm, aqidaparastlik g'oyalari bilan yo'g'rilgan, qirg'in solishga yoki fuqarolarni zo'rlik bilan ko'chirib yuborishga da'vat etadigan yoxud aholi orasida vahima chiqarishga qaratilgan materiallarni tayyorlash yoki ularni tarqatish maqsadida saqlash, shuningdek, dini ekstremistik, terroristik tashkilotlarning arbiturlarini yoki ramziy belgilarini tarqatishda ifodalangan O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining 244-1 moddasi 3-chi qismi G bandi nazarda tutilgan jinoyatni sodir etgan. Sudlanuvchi Temirov, ayblov xulosasini mazmun mohiyati sizga tushunarlimi? Tushunarli. Tergov organlari tomonidan sizga nisbatan e'lon qilingan ayblov bo'yicha o'zingiz iqrorni bilasizmi, iqrormasman deb bilasizmi? Iqrorman. To'liq iqrormisiz? Iqrorman. Xo'p, dalillarni tekshirish navbati bo'yicha taraflarning fikrini so'raymiz. Marhamat, so'z Davlat Ablovsi ochilibdi. Hurmatli sud, sudlanuvchining aybiga to'liq iqrorligini inobatga olib, avval sudlanuvchidan ish bo'yicha so'ngra ish bo'yicha guvohlardan taftish qilishingizni so'rayman. Marhamat, himoyachiga so'z beriladi. Hurmatli sud, sudga havola qilaman. Sudlanuvchi e'tiroz yo'qmi? E'tiroz. Jamoat himoyachisi e'tirozlar yo'qmi? Yo'q. O'tiring. Bo'lmasa sud o'z joyida ajrim qiladi. Sud tergovi sudlanuvchi Temirov so'roq bilan boshlanib, so'ngra guvohlardan so'roq bilan davom ettirilib, so'ng jinoyat ishining hujjatlarini taftish qilishga o'tilsin. So'ng tomonlar muzokarasi bilan yakunlansin. Marhamat. Sudlanuvchi Temirov, sizga e'lon qilingan ayblov bo'yicha sudga emin erkin ko'rsatuv berishingiz so'raladi. Men Temirov Abdurahim Hasan o'g'li, haqiqatan 2023-yil 7-fevralda Telegram ijtimoiy tarmog'i orqali Temirov Line nomli Telegram kanal ochganman. Hamda o'zimga eng yaqin bo'lgan 20 ta kursdoshimni qo'shganman. Sababi, maqsad ochishim asosiy sababi o'sha o'zim eng yaqin kursdoshlarimga texnikumda ro'y beradigan turli yangiliklarni ular bilan ulashish, ularga xabardor qilib turish niyatida ochganman. Keyinchalik o'sha 2023-yil 19-noyabr kuni chamasi 19:01larda men bitta audio yozuv joylashtirganman. U audio yozuvining nomi "To'smay meni bu yo'limdan" deb nomlangan audio yozuv bo'lgan. Men buni YouTube ijtimoiy tarmog'idan kuzatib qolib, arab tilida bo'lganligi sababli qanaqadir menga boshqacha ta'sir qilgan, yoqqan va men mana shu audio yozuvni Telegram kanalimga joylashtirganman. Keyinchalik 2023-yil 23-noyabr kuni ichki ishlar organi xodimlari meni chaqirtirdi, ichki ishlar bo'limiga chaqirtirdi. Hamda xolislar ishtirokida o'sha men foydalanib kelayotgan iPhone X telefon apparatimni tekshirishdi, hamda haqiqatan ham o'sha men joylashtirgan audio yozuv dini mazmundagi audio yozuv ekanligi taqiqlanganligi aniqlandi. Xo'p, sudlanuvchi aytingchi, siz o'zi o'sha dini mazmundagi yuborgan faylingizni mazmun mohiyatini tushunib yetganmisiz, nimaligini? Men to'g'risini aytadigan bo'lsam, mazmun mohiyatini tushunmaganman. Sabab arab tilida bo'lgan. Faqat menga yoqqan o'sha haligi mazmuni, mazmun ohangi menga yoqqan. Mazmunni men to'g'ri tushunmaganman. Keyin uni YouTube'dan olib Telegram ijtimoiy tarmoq kanaliga joylashtirdim. Telegram ijtimoiy tarmog'iga joylashtirdim. Davlat ayblovchisi savollar bormi? Bor, savolim. Aytingchi, sizni oilangizda qorilar yoki shu dinga mansub kishilar bormi? Otangiz, onangizmi, amakilaringizmi? Yo'q, bizni oilada o'sha ishchi oilamiz o'zi asli. Shu otam ham, onam ham hozirda nafaqada. Meni ikkita akam bor. Ular hozirda oliygohda o'qishadi men bilan birga. Xo'p, mana siz YouTube'dan ko'rgan mening yo'limdan to'smang degan sarlavhadagi audio yozuvni nima maqsadda tarqatgansiz guruhdagi? O'zingiz eshitsangiz bo'lmasmi faqat? Ya'ni o'zim eshitsam bo'lardi, faqat nimagadir ohangi menga yoqqan, shu yaqin kursdoshlarim bo'lganligi sababli shu joylashtirib ular ham eshitsin degan mazmunda. Buni mazmunni men qanaqa mazmunda men bilmaganman. Arab tilida. Arab tilini bilasizmi? Yo, arab tilini bilmayman. Bitta yuborganmisiz? Men faqat bitta o'sha audio yozuv yuborganman. Hozircha savol yo'q. Marhamat, Qumoyich. Ruxsat etsangiz, hurmatli rasulchi. Temurov Abdurahim aytingchi, siz o'zi islom dinida din degan mazmunni tushunasizmi? To'g'risini aytadigan bo'lsa, meni
Şu dini bilmem juda sayoz, Arap tilini bilmayman. Fakat yine şu o'zbekcha sharhlarni eshitib qolaman. O'zimizning domlalar şu kimlar eshitib turaman bo'ldi. Şu siz kursdoshlaringiz guruhasiga jo'natgan musiqa birinchi va oxirgi marta bo'lgan, to'g'rimi? Shunaqa. Hozirgi paytda qilgan ishingizdan pushaymonmisiz? Pushaymonman, chin ko'ngildan pushaymonman. Boshqa savolim yo'q, rahmat. Jamoat himoyasi savoli yo'qmi? Xo'p, savollar bo'lmasa marhamat, siz yordamchisiz, sud zaliga guvoh Ergashib Hakim Abdullohovni taklif qiling. Marhamat, minbarga. Familiya ismi sharifingiz? Ergashib Hakim Abdullohovli. Tug'ilgan yili, oy kuningiz? 2003 yil 18 dekabr. O'zbekiston fuqarosisiz, millatingiz o'zbek. Ha. Kasbingiz nima? Kasbim Toshkent Temir yo'llar texnikum universitetida 1-kurs talabasiman. Yashash joyingiz? Yashash joyim Toshkent shahar Chilonzor tuman Sharq yo'li ko'chasi 8-uy. Xo'p. Guvoh shaxs bo'yicha savollar bormi? Taraflar. Guvoh Ergashev, sud sizni O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining 238-240 moddalari bilan bila turib yolg'on ko'rsatuv berganligi uchun ogohlantiradi. Sud majlisida faqat haqiqatni va haqiqatdan o'zga narsani gapirmaysiz. Qasamat qilib tilxatingizni oching. Marhamat guvoh, ish bo'yicha dastlab tergovchilar tomonidan siz so'roq qilingansiz, to'g'rimi? Ish bo'yicha. Dastlab tergovga bergan ko'rsatuvlaringizni tasdiqlaysizmi? Tasdiqlayman. Sudlanuvchi Temirovni taniysizmi? Taniyman. O'rtangizda shaxsiy adovat yo'qmi? Yo'q, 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 hech qanaqa narsa yo'q. Marhamat, sudga emin erkin holat bo'yicha ko'rsatuv bering. O'tiring sudlanuvchi Temirov. Sudlanuvchi Temirov bilan 2023 yil 30-oktyabrdan buyon birga bir guruhda o'qiymiz. Ikkalamiz kursdosh bo'lganimiz sababli endi kursdoshlar ichida faol edi Temirov. Faol bo'lgani sababli Telegramda o'zi kanal ochdi. Unga 20-25 kishi kursdoshlarni qo'shdi. Unga men ham qo'shildim. Va kanalda o'zimiz shu universitetda bo'ladigan voqea hodisalar, ili dars jadvallar va o'rtamizda bo'ladigan suhbatlar, voqea shunaqa narsa tashlab turardi. 2023 19 noyabr kuni tergov jarayonida menga aytishdiki, audio fayl xabar kelib tushganligini, uncha shu 19 noyabrga qadar oktyabrda 15-dan buyon telefonim o'zi bosqich telefon ishlatib yurardim. Telegram unaqa sensiz telefon ishlatmasdim. Shu 19 noyabr kuni menga tergov jarayoniga chaqirib shu narsani keltirganligi sababli o'zimni telefon raqamimni o'zini telefonidan sensiz telefonni Telegramni ochdi va kanalga haqiqatdan men kirmaganligimni va uni boshqaga jo'natmaganligimni tasdiqlovchi ma'lumotlarni ko'rgandan keyin u narsani men tushunmayman ham, uni bilmayman ham va shu yerda kanalda bo'lgan voqea hodisalarni o'zi ko'rsatdi menga. Shu narsa bo'lgandan keyin tushuntirish xati yozib edim shu ma'lumotlar bo'yicha men hech qanaqa anaqa qo'lim yo'q, bu narsa hech kimga jo'natmaganman. Bundan meraymi? Guvoh Ergashev aytingchi, mayli endi siz uni tergovda ham shunday ko'rsatib bergan ekansiz. O'zi bu sudlanuvchi Temirov sizlarni jalb qilganmi? Shu diniy mavzumdagi yoki bir noqonuniy bir ma'ruzalarganmi yoki bir qanday bir targ'ibotlaganmi sizlarni jalb qilganmi? O'qishda qanday edi bu yigit? Yo'q, unaqa narsa u bo'yicha hech qanaqa ma'lumot aytmagan. Shu paytgacha suhbatlashgan davrimizda ham unaqa suhbat qo'shilmagan. Unaqa og'izdan chiqqan bironta gap chiqmagan. Har doim o'zimiz shu kursdoshlar bo'ladigan o'rtada rasmsana, ili suhbat, ko'chadagi gaplar kanalga tashlardi, faqat biz shuni kuzatib borardik, bo'ldi. Davlat ayblovchisi savol bormi? Savolim bor. Bu kursdoshingizni Temirovni dunyo qarashida sezganmisiz, bir qanaqa norozilik kayfiyati yoki dinga nisbatan boshqacha qiziqishi borligini sezilganmi, sezilmagan? Yo'q, unaqa narsa, har doim qushchoqcha hayotdan xursand bo'lib yuradi, unaqa narsasi yo'q. Xafalik yoki biron narsa norozilik joyini shu paytgacha eshitmaganmiz. Oldinroq xabar berdim. Hozir savolim yo'q. Marhamat, Humoyach. Yo'q, men savolim yo'q. Sudlanuvchi Temirov. Guvoh Ergashev ko'rsatuvlarini eshitdingizmi? Eshitdim. Tasdiqlaysizmi? Tasdiqlayman. Savollaringiz bormi? Yo'q, savollarim yo'q. Marhamat, o'tiring. Keyingi guvoh taklif qiling, guvoh Abzairova Madina. Marhamat, minbarga. Familiya ismi sharifingiz? Assalomu alaykum. Abzairova Madina Mansurovna. Tug'ilgan yilingiz oy kuni? 2003 yil 5-fevral. Qayerda tug'ilgansiz? Toshkent shahar Shayxon Tohir tumani. Millatingiz o'zbek? O'zbek. Ma'lumotingiz? Ma'lumotim
Toshkent temir yo'llari texnikumi 1-bosqich talabasiman. Xo'p, muqaddam sudlanmagansiz. Qayerda yashaysiz? Toshkent shahar Shayxon Tohir tumani Bobur ko'chasi 2-uy. Xo'p, demak, shaxsi bo'yicha taraflarda savollar bormi guvoh shaxsi bo'yicha? Yo'q, savol yo'qmi? Guvoh Abzairova sud sizni O'zbekiston Respublikasi Jinoyat protsessual kodeksining 66-moddasiga asosan huquq majburiyatlarni tushuntiradi. Jinoyat kodeksining 238-240-moddalari bilan sud majlisida faqat haqiqatni va haqiqatdan o'zga narsani gapirmayman deb qasamyod qilib tilxat bilan tanishib imzo cheking. Marhamat, yordam so'rang. Sudlanuvchi Temirov taniysizmi? 2023-yil 30-oktyabrdan beri kursdosh sifatida taniyman, bir guruhda tahsil olamiz. Sizga mazkur ish bo'yicha dastlab tergov organlarida so'roq bergansiz, ha? Ko'rsatuvlaringizni tasdiqlaysizmi? Tasdiqlayman. Marhamat, sudga ham ko'rsatuv bering. Emin erkin, holat bo'yicha. 2023-yil 30-oktyabrdan beri bir guruhda tahsil olib kelmoqdamiz. Kursdoshim Abdurahim faol bo'lgani uchun o'zining shaxsiy kanalini yuritadi. Unda kursdoshlarimiz taxminan 25 ta obunachi bor. Ularni kimligiga lekin qiziqib ko'rmaganman. Taxminan 19-noyabr kuni soat 19:12 kursdoshim Abdurahim kanaliga audio fayl tashadi. Uni yuklab oldim, eshitib ko'rdim. Eshitib ko'rib, lekin arabcha bo'lgani uchun tushunmadim. Tanishim Nazokatdan 20-noyabr kuni so'radim, audioni eshitib, nima haqidaligini so'radim. Uniga borib eshitdik men telefonimda. Keyin aytdi, diniy aqidaparastlik g'oyalari bor deb menga xabar berdi. Keyin bu holat bo'yicha men ichki ishlar organlarini xabardor qildim. Xo'p, nega aynan Nazokatga borib uchrashdingiz? Chunki u tahsil olayotgan joy Islom akademiyasi, uni arab tilidan, keyin dindan qisqacha tushunchasi bor. O'zim tushunmaganim uchun so'radim. Marhamat, Davlat ayblovchisiga savol bormi? Bu tashaganda nima mazmunda bu? Misol uchun tushunmadingiz arab tilida tashagan, to'g'rimi? Savol berdingizmi? Nima bu? O'zi nimaga tashading degan ma'noda Telegramda savol berdingizmi? Yo'q, birinchi eshitib ko'rib, keyin so'rayman dedim, chunki ular ham arab tilini bilmasdi. Bizda arab tili o'tilmaydi. Hozircha savolim yo'q. Marhamat. Aytingchi, Temurov Abdurahim Hasan o'g'liga siz qanday tavsiyanoma bera olasiz o'qishi bo'yicha, oilasi bo'yicha? Undan tashqari, o'qishdan tashqarida bo'lganda diniy mavzularda to'planib yig'ilganmisizlar, yo'qmi, shu to'g'risida gapirib bersangiz. Kursdoshim Abdurahim juda faol, barcha tadbirlarda qatnashadi. Lekin darsdan so'ngga qilib hech qachon diniy mazmunda yoki shu masalada suhbat qurmaganmiz hech qachon. Bo'lmagan unaqa holat. Rahmat, boshqa savol. Sudlanuvchi Temirov, marhamat. Guvoh Abzairovani ko'rsatuvlarni eshitdingizmi? Eshitdim. Tasdiqlaysizmi? Tasdiqlayman. Savolingiz bormi? Yo'q, savollarim yo'q. Marhamat, sudya yordamchisi sud zaliga keyingi guvoh taklif qilasiz. Abdurashidova Nazokat. Marhamat, guvoh. Sud majlisi zalidan joy olishingiz mumkin. Familiyangiz, ismi sharifingiz? Men Abdurashidova Nazokat, Abduqodir qizi. Tug'ilgan yilingiz oy kuni? 2023-yil 24-iyul, Toshkent shahrida tug'ilganman. Millatingiz o'zbek? Millatim o'zbek. O'zbekiston fuqarosimisiz? O'zbekiston fuqarosi. Kasbingiz nima? Men hozirda Islom akademiyasi talabasiman. Yashash joyingiz? Toshkent shahar, Shayxon Tohir tumani, Bobur ko'chasi, 10-uy. Guvoh shaxsi bo'yicha savollar bormi taraflarda? Yo'q. Himoyachi, jamoat himoyasi yo'q. Demak, guvoh sud sizni O'zbekiston Respublikasi Jinoyat protsessual kodeksining 66-moddasiga asosan huquq va majburiyatlaringizni tushuntiradi. Sizni O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining 238-240-moddalari bilan, ya'ni yolg'on guvohlik berish bo'yicha sizni sud ogohlantiradi. Marhamat, sudda to'g'risini gapiraman, faqat haqiqatni gapiraman deb tilxatga tanib chiqib qasamyod qilib imzo chekishni so'raladi. Guvoh Abdurashidova, sudlanuvchi Temirov taniysizmi? Yo'q, tanimayman. Marhamat, dastlab tergov organlari tomonidan so'roq qilingansiz. Bergan ko'rsatuvingizni tasdiqlaysizmi? Tasdiqlayman. Sudga ham qisqacha gapirib o'ting, o'sha holat bo'yicha nima bo'lgan, nima bo'lgan? Holat bo'yicha 2023-yil 20-noyabr kuni Madina o'rtog'im yonimga keldi.
unga qanaqadir audio yozuv kelganini aytdi. Men arab tilini bilganim uchun u audio yozuvni eshitib ko'rdik. Men arab tilini bilganim uchun audio yozuvda qanaqadir aqida parastlik, keyin noto'g'ri yo'llarga boshlovchi gaplar borligini eshitdim. Keyin buni Madinaga aytdimki, bu audio yozuv bo'yicha 12-ga qo'ng'iroq qilishini taklif berdim. Chunki bu audio yozuvda yomon yo'llarga boshlovchi gaplar bor edi. Davlat ayblovchi bo'lsa savol mi? Yo'q, hozircha savol mi? Advokatda savollar bormi? Xo'p, sizni bilimingiz bor-a, arabcha o'sha diniy bilimlarga egasiz, arab tilini o'rgangansiz, tahsil olgansiz. Xo'p, Sudlanuvchi Temirov. Guvoh ko'rsatuvlarni eshitdingizmi? Eshitdim. Tasdiqlaysizmi? Tasdiqlayman. Savollaringiz bormi? Yo'q, savollarim yo'q. Marhamat, o'tiring. Ish hujjatlarini taftish qilishga o'tamiz. Jinoiy ish qo'zg'atish to'g'risida qaror, ashyoni olish, tushuntirish xatlari O'zbekiston Respublikasi Din ishlari bo'yicha qo'mitasi tomonidan xulosa berilgan, ya'ni taqdim etilgan shu audio fayl maxsus ekspertizadan o'tkazilganda tadqiqot qismining 4-bandida ko'rsatilgan fayldagi ma'lumotlarda Islom davlati boshqaruvini joriy etishga xizmat qilishi mumkin bo'lgan g'oyalar mavjudligi, tadqiqot qismining 4-bandida ko'rsatilgan materialdagi ma'lumotlar O'zbekiston Respublikasi Oliy sudining 2016-yil 26-sentyabrdagi qarori bilan O'zbekiston hududida faoliyat taqiqlangan Iroq va Shom Islom davlati, ya'ni IShID terroristik tashkilotiga tegishli ekanligi, tadqiqot qismining 2, 4 va 5-bandida ko'rsatilgan ma'lumotlar aqidaparastlik g'oyalari bilan yo'g'rilganligi ma'lum qilingan. Shuningdek, tadqiqot qismining 3-bandida ko'rsatilgan ma'lumotlar turli aqidaparastlik oqimlar va faoliyatiga nisbatan xayrixohlik kayfiyatini uyg'otishi mumkinligi haqida xulosa berilgan. Sudlanuvchi Temirov, mazkur xulosa bilan tanishgansiz. Tanishgan. E'tirozingiz bormi xulosaga? Yo'q, e'tirozim. E'tiroz yo'q bo'ladigan bo'lsa, demak, taraflarda jinoyatchining hujjatlarini taftish qilish yuzasidan qo'shimcha e'tirozlar bormi? Davlat ayblovchisi. Yo'q, e'tiroz. Himoyachi? Yo'q. Jamoat himoyachisi? Yo'qmi? Qo'shimcha e'tirozlar bo'lmasa, sud tergovini shu tugaganini e'lon qilamiz hamda taraflar muzokarasiga o'tamiz. Marhamat, muzokara uchun so'z Davlat ayblovchisi Sardor Ochilovga beriladi. Hurmatli sud hamda protsess ishtirokchilari. Mana bugun biz Jinoyat kodeksining 244-1 moddasi 3-chi qismiga bandan ayblanib sudga berilgan Temirov Abdurahim Hasan o'g'liga nisbatan jinoyat ishini ochiq sud majlisida ko'rib, qonuniy ko'rib, ish bo'yicha qonuniy to'xtamga kelish arafasida turibmiz. Sudlanuvchi Temirov aybiga, uning aybiga to'liq iqrorligi bildirib bergan ko'rsatuvlardan tashqari, ichki ishlar organlari xodimlarining bildirgilari, dastlab tushuntirish xatlari, dalolatnomalar narsani yoki ashyoni dalil deb e'tirof etish to'g'risidagi qaror, narsani ashyoviy dalil deb e'tirof etish va daliliy ashyoni ishga qo'shish to'g'risidagi qaror ekspertiza xulosasi bilan o'z tasdig'ini to'liq topgan. Sudlanuvchi Temirov jinoiy harakatlari Jinoyat kodeksining 244-1 moddasi 3-chi qismi G bandi bilan to'g'ri malakalangan. Sudlanuvchi Temirov jazo turi va chorasini tanlashda uning aybiga to'liq iqrorligini, qilmishidan pushaymonligini jazoni yengillashtiruvchi holatlar deb topib, uning harakatlarida jazoni og'irlashtiruvchi holatlar aniqlanmaganligini inobatga olish lozim. Shunga ko'ra, Temirov Abdurahim Hasan o'g'li Jinoyat kodeksi 244-1 moddasi 3-chi qismi G bandida nazarda tutilgan jinoyatni sodir etganlikda aybdor deb topilib, unga nisbatan Jinoyat kodeksining 57-moddasini qo'llab, 3 yil muddatga ozodlikda cheklash jazosi tayinlashni ashyoviy dalil deb e'tirof etilgan iPhone X telefonni tegishli tartibda yo'q qilishni belgilashni, bir dona diskni ish hujjatlarida saqlashni belgilashni so'rayman. Marhamat, muzokara uchun so'z himoyachi Murodovga. Hurmatli protsess ishtirokchilari, himoyamda bo'lgan Temirov Abdurahim Hasan o'g'li O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining 244-1 moddasi 3-chi qismi G bandi bilan ayblanib sudga berilgan. Sud majlisida mana guvohlarni eshitdik. Undan tashqari sudlanuvchi himoyamdagi Toyir Abdurahmonning ko'rgazmalarini eshitib, himoya xulosaga keladi. Ish yuzasidan batafsil to'xtalib o'tirmayman. Himoyamdagi Timur Abdurahim yoshligini, undan tashqari talabaligini, dindan hech qanaqa din mazmunidan tushunchasi yo'qligini, undan tashqari muqaddam sudlanmaganligini, bo'ydoqligini, qilgan ishidan qattiq pushaymonligini inobatga olishingizni so'rardim. Kelajakda yetuk inson bo'lib yetishi uchun suddan himoyamdagi Timur Abdurahim Hasan o'g'liga nisbatan O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining 57-moddasini qo'llab, unga nisbatan ozodlik bilan mahrum qilish bilan bog'liq bo'lmagan jazo tayinlashingizni so'rayman. Rahmat. Sudlanuvchi Temirov, minbarda. Sud sizga himoya so'zi beradi. Himoyachingizning himoya so'zlariga qo'shilasizmi?
Qo'shilaman. Qo'shimchangiz bormi himoya so'ziga? Qo'shimcham bor. Hurmatli rais aytuvchi, men qilgan xatti-harakatimdan chin ko'ngildan pushaymonman. Buni huquq oqibatlarini men to'g'risi bilmagandim. Prezidentimdan, xalqimizdan, qolaversa menga qarab turgan ota-onamdan uzr so'rayman. Texnikum ma'muriyatidan uzr so'rayman. Boshqa bunday holat qaytarilmaydi. Sudda menga nisbatan yengil deb berishni so'rayman. Xo'p, sudlanuvchi Temirov, sud sizga O'zbekiston Respublikasi Jinoyat protsessual kodeksining 451-moddasiga asosan oxirgi so'z beradi. Nima so'raysiz sizdan? Hurmatli rais aytuvchi, bizning oilada 5 ta farzand, ota-onam pensiyada, undan tashqari hammamiz deyarli o'qishda o'qiymiz, 2 ta aka. Shunga iltimos yengil berishni so'rayman. Sud qaror qabul qilishga alohida xonaga kiradi. Marhamat, o'rningizdan turing, sud kelyapti. O'zbekiston Respublikasi nomidan hukm. Toshkent shahar jinoyat ishlari bo'yicha Shayxan to'rt tuman sudi ochiq sud majlisida O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining 244.1 moddasi 3-qismining G bandida nazarda jinoyatni sodir etganlik ayblanayotgan Temirov Abdurahim Hasan o'g'liga bo'lgan jinoyatni sud majlisi ko'rib chiqdi. Sud majlisida sudlanuvchi guvohlarning ko'rsatuvlarini tinglab, taraflarning imzolagan nutqlarini eshitib, sudlanuvchining himoyalovchi so'zlarini eshitib, Jinoyat protsessual kodeksining 454, 457, 460, 463, 465, 468, 472 hamda 473 moddalariga muvofiq sud hukm qiladi. Temirov Abdurahim Hasan o'g'li O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining 244.1 moddasi 3-qismining G bandasi bo'lgan jinoyatni sodir etganlikda aybli deb topilsin. Bunga shu moddaga Jinoyat kodeksining 57 moddasini qo'llab 3 yil ozodlikdan cheklash jazosi tayinlansin. Ozodlikdan cheklash jazosiga ma'lum ta'qib va cheklovlar belgilansin. Jazoni o'tash muddati hukm ijroga qaratilgan kundan boshlab hisoblansin. Ish bo'yicha ashyoviy dalil deb topilgan iPhone X rusumli uyali aloqa vositasi tegishli tartibda yo'q qilinsin. Ashyoviy dalil keltirilgan bir dona CD disk jinoyat hujjatlarida saqlansin. Hukmdan norozi taraflar hukm e'lon qilingan kundan boshlab, sudlangan hukm nusxasini olgan kundan boshlab 10 sutka ichida mazkur sud orqali Toshkent shahar sudining jinoyat ishlari bo'yicha sudlov hay'ati apellyatsiya instansiyasiga hukm kuchga kirgandan so'ng esa ish apellyatsiya tartibida ko'rilmagan bo'lsa, Toshkent shahar sudi jinoyat ishi sudlov hay'ati kassatsiya instansiyasiga shikoyat berish huquqi borligini tushuntirsin. Raisiga ketuvchi imzo. Marhamat, o'tiringlar. Sudlanuvchi Temirov, marhamat, minbarga. Sud hukmining mohiyati, mazmun mohiyati sizga tushunarlimi? Taraflarda hukm bo'yicha savol yo'qmi? Yo'q. Sud majlisi yopildi, bayonot qilinadi.